onajon vatanimizni yoshlariga qarab, ularni yongan ko'zlariga qarab, ularni bilimga chanqoqligiga qarab, ertangi kunga befarq emasliklarga qarab lol qolayapti, hayron qolayapti. Shuning uchun men fursatdan foydalanib mana shu aziz farzandlarimga yana bir marta aytmoqchiman. Yangi O'zbekistonni poydevori, 3-chi Renessans poydevori kim quradi? Faqat va faqat sizlar qurasizlar uni. Some peculiarities of giving energy.